Mali! Mali! Labay. Nima bu ahvol? Nimaga tozalamading? Kichkina yig'lab qoluvdi, shunga. Mana, dadasi, hozir tozalayman. Bolani menga bahona qilma, tushundingmi? Vaqtda tozalab qo'yish kerak edi. Dadasi, hozir tozalab beraman. Onangni sani. Farosatingga sani. Bar xonangga chiq. O'zim tozalab olaman. Harrom qilding kayfiyatimni. Turqi tarovatingga sani, befarosat. Harrom. Ha, Abdullajon. Jin ursin. Ko'rmaysizmi, ada? Shoshilib turgandi. Menga ber oyoq kiyimingni. Tinchlikmi, dada? Ber. Ikkinchisini ham ber. Dada nima qilmoqchi? Eshikni och. Dada, shoshilib turibman, u nima qilyapsiz? Nima qilganim? Sen nima ish qilding? Qayerga shoshayotganingni bilmaydi deysanmi? O'sha qanjig'ini oldiga shoshyapsanmi? Ha? Hozir kelinga nima deding? Onangni deb so'kdingmi? Padaringga la'nat dedingmi? Harrom dedingmi? Dada, endi bu keliningiz bilan mani o'rtamizdagi gap. Siz aralashishingiz shart emas. Yo'q. Bu oilamizdagi gap. Tushundingmi? Kimni padariga la'nat deding? Otasi bir umr yetti bukilib ishlab, bir qizni voyaga yetkazib, senga xotinlikka bergani uchun padaringga la'nat dedingmi? Ha? Yoki onasi qizini kiprigida katta qilib, senga xotin qilib berganligi uchun onasidan so'kdingmi? Harrom dedingmi? Kelinim nima harrom ish qildi? Men bu qizni senga halol to'y qilib nikohlatib olib berganman. Senga ikkita farzand tug'ib berdi. Shuning uchun harrom dedingmi? Harrom deb bilasanmi kimni aytadi? Ikkita bolang bo'la turib, oilangni buzmoqchi bo'lganlarga harom deb aytiladi. Tushundingmi? Ana o'shalarni padariga la'nat. Ana o'shalarni onasini so'kkin. Aqlingni yig'ib ol, o'g'lim. Ikkita yo'ling bor. Bittasi hozir uyda qolib, xatoyingni to'g'rilaysan. Yo bo'lmasam ikkinchi yo'ling. Mana shu oyoq kiyimingday uydan chiqib ketasan. Tushundingmi? Ayoldir. Ayoldir.